Assalomu alaykum, Mustafa Uz kanalining ashaddiy obunachilari, chorva YouTube ishqibozlari. Mana bugun biz съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz, akalar. Video boshidan bittadan layk bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lib tursalaring, mana shunaqa qo'zi hisorini haqiqiy toza variantlaridan, kashtanlaridan chiqarishda davom etamiz, akalar. Akalar, hafta kunimizga juma ayyomi hammalaringga muborak bo'lsin deb съёмка larimizni boshlaymiz. Hop. Hafta kunimizga juma, 16 yanvar, hurmatli obunachilar. Biz video съёмка larimizni o'sha Doniyor akam xonadonidan olib boryapmiz, akalar. Assalomu alaykum, Doniyor aka. Alaykum assalom, Hasan aka, keling. Yaxshimisiz, aka? Assalomu alaykum, obunachilar. Yaxshimisizlar, charchamay. Uylar tinchmi? Sog'liqlaring yaxshimi hammalaringda? Anaqa qo'ylardan 100 ta, 200 ta bo'lib ketishini tilakdoshmiz, Dostonbek. Aha, aka. Biz yangimiz obunachilarimizga. Xudo xohlasa, Yangisiz, aka, xudo xohlasa birinchisi. Birinchisi, aka. Birinchisida, Aha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa birinchisi. Qo'ldan kelgancha bir chiroyli qo'ylarni olib keldik. Qo'ylarga gap bo'lishi mumkin emas, aka. Qo'ylar Ishonchli qo'ylar. Qo'ylar haqiqiy laykka arziydigan qo'ylar ekan, aka. Hammasi qo'zi variantmi, aka? Hammasi qo'zi, bitta Mana. Shishagi bo'lsa o'zimizga tan. Mana, hurmatli obunachilar, haqiqiy ideal zo'ridan, qo'zisidan baqayib ko'paytiraman degan akalarimizga bemalol tavsiya qilaveradiganlardan Doniyor akam olib kelibdilar. Necha partiya qo'yimiz bor, aka, 3 bugungi? partiya chiqaramiz, Mana, hurmatli Dostonbek. obunachilar, 3 partiya qo'yimiz bor ekan. Bittadan laykni bosib, akani ishlariga omad tilab qo'yasizlar. Ha, qo'llab-quvvatlab tursalar, laykni bosib, Bosib, ulardan hech nima so'ramaymiz. Bittadan layk so'raymiz, bo'ldi. Bo'ldi, Otangga aka. rahmat deb qo'llab-quvvatlab turishsa, xudo xohlasa, Dostonbek. Bundan ham zo'rlari kelaveradi, xudo Bundan ham xohlasa. zo'rlarni yoritib beramiz, xudo Xudo xohlasa. xohlasa, aka. Mana, hurmatli obunachilar, qo'ylarimizni bo'y bastlarini o'lchab, tishlarini ham ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Bo'ylari nechi taxminan, Doniyor aka? Bo'ylari 80 плюс. 80 80 плюс. ga olishaversin. 80 ga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Плюс минус yo'q. Плюс oshig'i ham bor. Lekin 80 eng pasti. 80 eng past 80 chiqadi. 80 ga olishaversin. 80 ga olaverasizlar, hurmatli obunachilar, lekin qo'ylog'i ideal. Gap bo'lishi mumkin emas, aka. Hammasi qo'zi variantda, simjun toza qora kashtanlaridan ekan, xudo xohlasa. Mana. Quloqlari ham hammasi butun. Quloqlarini hammasini ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar, butun quloqlari, mana. Kalla boshlari ham, xudo xohlasa, ideal turibdi. Mana quloqlar, akalar. Mana shu eng kichkinasi ham simjun. Mana shu eng kichkinasi Mana ham shu mana. eng kichkinasi ham toza qo'y. Mana, akalar. Qo'g'alari maqtasa arziydigan, xudo xohlasa. Xudo xohlasa hammasi yo'q, hammasi zo'r ekan, aka, qo'ylarni. Gap bo'lishi mumkin emas qo'ylarga. Xudo xohlasa pullarni ham yo'lida qilib chiqarib bersangiz obunachilarimizga, xudo xohlasa yo'lida bo'lyapti. Gap yo'q. Tek tishini ko'rsatib qo'yamizmi? Keling. Mana birinchisi. Birinchisi. Mana qo'zi. Qo'zi. Mana ikkinchisi. Ikkinchisi qo'zi. Mana uchinchisi. Bu ham qo'zi. Bu to'rtinchisi, hurmatli To'rtinchisi obunachilar. mana. Hammasini ko'rsatib o'tamiz. Qo'zi. Mana. Xohlasa. Bitta eshagi yo'q, Dostonbek, mana. Mana. Hammasi eng Hammasi kattasi bor, mana shu. ko'rindi. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi, hurmatli obunachilar. Bo'ylari 80 плюс da deyaptilar. 80 ga olaverasizlar, 80 ga akalar. olishaversin. Bemalol. Xudo xohlasa. Aka, chiroyli qilib narx qo'yib berasizmi? Dostonbek, o'z chiroyli narx qo'yib beraman o'zi bularga. Bo'ldi, gap yo'q, aka. Aytingchi, boladan qilib kelishtirib yo'lida qilib aytaverasiz, aka. Kanalda yangisiz. Xudo xohlasa. Bularda u 7 petti yo'q, Dostonbek. Bularga o'zi 7 dan narx aytsang ham arziydi. Arziydigan. Bozorda любой odam 7 dan akalar. kami bor, ozginadan deydi. Lekin biz unaqa narxi yo'q. Bir 6,5 dan o'tib ham beramiz. 6,5 ni o'tib ham berasiz. O'tib ham Telefon beramiz. qilish olsin. Dastlabki ichida Tor tushmadim ham shu qo'ylarni, hurmatli obunachilar. Hammasi qo'zi variantda. 6,5 dan o'tib beradilar, O'tib ham bemalol beramiz. aloqaga Bugun chiqaverasizlar. obunachilarimizga yangimizda. O'shaning uchun bir endi 6,5 dan bo'lish emas. Bo'ldi, O'tib ham aka. beramiz. U Bo'ldi. 7 petti narxi yo'q. Yashang, aka, tan joningiz sog' bo'lsin. Bittadan layk bosib turishsa bo'ldi. Bo'ldi. Otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turishsa bo'ldi. Qo'llab-quvvatlab, laykni bosib turaverasizlar, akalar. Mana shunaqa videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, akalar. Oxirigacha tomosha qilsin, Oxirigacha Dostonbek. tomosha Bundan qilib. kettingizki bundan zo'r. Bundan zo'rlari chiqadi Bundan aka. zo'rlari chiqadi hozir. Ketdik, aka. Keyingi partiyalarimizni olib chiqaveraylikchi. Mana, hurmatli obunachilar. Bemalol yurishlarni ham ko'rib olaverasizlar. Xudo xohlasa ideal, zo'r variantda. Bemalol aloqa chiqaveringlar, biz keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyalarimizga ham, xudo xohlasa, birinchi partiyadan qolishmaydigan variantlardan chiqdi. Xudo. Xudo xohlasa, laykni ayamay bosaverasizlar, akalar. Hammasi qo'zimida o'ynar ekan bularni ham. Dostonbek Mana, bulardan. Hurmatli obunachilar, dumba разрез ni qaranglar. Xudo xohlasa. Bularda ham endi bir xil. Bir xil standart ekan, xudo Demak, xohlasa. Bir kishi qo'y qila olib yurgan qo'ylarda Dostonbek. Qo'chqorni yaxshisini qo'shgan ekan. Yaxshisini qo'shgan. Lekin biz ham ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz. Ko'rmagansiz, Avvalo. Bizga garantiya bo'g'oz deb berdi. Biz ham shunday deb sotyapmiz. Xudo xohlasa, endi qochgan bo'lsa, baxtlilarim. Baxtlari. Qochmagan bo'lsa ham qo'y ziyon qiladigan Ziyon qo'ylar emas qilmas. o'zi. Xudo Aslida xohlasa ziyon Dostonbek qilmaydi. bularni. Xudo xohlasa, ishonchlik sinovdan o'tildi. Bo'ldi. Kelganiga bir hafta bo'ldi qo'ylarni. Tana joni sog'. Tana joni sog', yeb yeb ichishiga ichishlari. Garantiya beramiz. Xudo xohlasa. Joniga garantiya bermaymiz. Jonidan Xudo boshqa. xohlasa, mana shu qo'ylar. Mana shu qo'yga xudo xohlasa olishaveradi, Mana shu yeb qo'ylar ichishlari xudo sinovdan o'tgan, akalar. Sinovdan Bemalol bir Bular ham hafta qo'zi, turdi. Dostonbek, Hurmatli bular ham obunachilar. eng qiziq yeri, bular ham qo'zi. Qo'zi variantda bular. Endi bir xil. Mana Mana. bir xil, hurmatli Endi bir obunachilar. xil sog'an ekan cho'pon. Mana kallavoshlarni ham bir boshdan ko'rsatib o'tamiz, akalar. Mana enlari. Enlari bir xil qo'yiladi hammasiniki mana. Mana. Bir en. Mana, akalar. Xudo xohlasa zo'r. Hammasi qo'zi varianti dedik Hammasi a. qo'zi. Bo'g'ozlig'iga, akalar, qo'chqor qo'shilgani, bular ham ko'rmaganligi uchun garantiyalarni berishmaydi. Xudo xohlasa, qo'chqor bilan yurgan ammo. Hurmatli obunachilar. Naqd toza bo'g'oz deyolmaydilar. Bo'g'oz chiqib qolsa, xudo xohlasa, baxtlaring. Yelin tashlab qo'yganlari ham bor, Mana yo'q emas shu ichida mana. mana, hurmatli obunachilar. Garantiya mana shu olachaga mana. Mana garantiya, hurmatli Garantiya obunachilar. mana shu qo'yishiga Mana shunga garantiya garantiya beraman. beryaptilar Eng Alloh. kichkinasiga garantiya beraman ana mana shu qo'ziga. Mana shunga garantiyalari bor. Olachaga. Olachaga mana. Xudo xohlasa, hammasi bo'g'oz chiqsa yaxshi, hurmatli obunachilarimizga ham. Mana, akalar, narxi Dostonbek, bularni ham 6,5 ni o'tib bo'ladigan beramiz. yeri narxida aka. Chiroyli 6,5 ni o'tib berasizmi? 6,5 ni o'tib beramiz bularni ham. Bu 6,5 dan o'zi oshiqroq o'zi gapirsak ham bo'laveradi, lekin bularni ham 6,5 ni o'tib beramiz. Yangi obunachilarimizga biz ham yangimiz. Bo'ldi. Xudo xohlasa, kelishtirib yo'lida. Endi siz bilan tortishib narxini men nima qilmay qo'ydim, o'tib bersangiz bo'ldi, obunachilar. O'tib beramiz, xudo Tamom. xohlasa. Telefon Boshqa gap qilishyapsiz sig'maydi, bemalol. akalar. Bemalol aloqaga chiqaveringlar, narx navosini o'zlaring kelishib, savdolashib olaverasizlar. Xudo xohlasa, o'tib beradilar aytilgan narxlardan, akalar. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Soni 5 ta ekan ikkinchi Soni 5 partiyamiz. Dona. Soni 5 ta, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamiz. Bemalol tezkorlik bilan aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyalarga qanaqa chiqadi aka? Keyingi partiyalarga bundan ham zo'rlar. Bundan ham zo'r. Gigantlaridanmi? Achchiq choyni qo'yib olib, Xudo xohlasa. yo'llariga. Dostonbek, achchiq choyni xotirjam ko'rib o'tirib, Videoni oxirigacha ko'rib, oxirigacha bittadan ko'rib, laykni bosib bittadan qo'ysalaring. laykni bosib, otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab tursa, bunday Yashang laykni aka, bosib, tan joning sog' bo'lsin. yana yetkazib turaveramiz, Bo'ldi, Dostonbek, gap xudo xohlasa. bo'lishi mumkin emas. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Uchinchi partiyamizni olib chiqamiz yaxshi biz. Hurmatli obunachilar, uchinchi partiyalarimizga xudo xohlasa haqiqiy gigant variantlardan chiqdi, akalar. Soni 4 dona ekan, mana, akalar, bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Qo'ybastlari o'ta kelishgan variantlaridan. Buni ikkalasi haqiqiy hisorini o'ta tozalaridan, akalar, mana. Dumba разрез i ham hamma yo'g'i kelishgan variant. Mana. Xudo xohlasa o'ta chiroyli. Soni 4 ta ekan, aka. 4 dona, Uchinchi partiyamiz, xudo xohlasa oxirgi partiyamiz, a? Oxirgi partiyamiz shular. Oxirgi partiyamiz. Yosh oyliklari qanaqa aka buni? Dostonbek, buni ikkalasi 3 4 uchdan. Uchtasi. Ha. Mana shu Bittasi uchalasi qo'zi. Bittasi qo'zi. Qo'zini qarang. Oxirida qo'zi. Qo'zini qarang, boladagan qo'zi ammo. Xudo xohlasa. Shular bilan teng ekan qo'zilig'iga qaramay, aka. Qo'zi narsa, tishini ham Xudo ko'rsatib xohlasa. ko'ramiz. Mana tishlarini ham ko'rsatib ko'ramiz, akalar. Mana, Dostonbek. Mana Qo'zi. qo'zi. Hurmatli obunachilar. Mana. Sen to'rttaga chiqaribdi. To'rttaga. Mana. Bu ham to'rt tish. 4 tish. Mana. Bu ham to'rt tish. 4 tish ekan. Uchtasi 4 tish, bitta qo'zi. Bittadan oyoqlarini. Bu ikkinchisiga bo'g'oz bo'ladi. Ustagalarni qaranglar, xudo xohlasa oyoq kengliklari, ustagan tuyoq, xudo xohlasa hammasi tuyoqlari ham zo'r turibdi ekan. Mana. Dumbar azizlarni ko'rsatib o'tamiz, akalar, bir boshdan, xudo xohlasa to'talasini ham. Bemalol aloqa chiqaveradigan qo'ylar, akalar. Shoshilib aloqa chiqaveringlar. Doniyor aka, Narxi qanaqa bo'ladi, aka, endi oxirgi partiyalarimiz? Yo'lida qo'yyapmiz, Dostonbek. Yo'lida, xudo xohlasa, aka. Bularni ham yo'lida qilib beramiz bularni. Aytavringchi. Endi mana qo'ylarda, Dostonbek, to'g'risini aytganda, endi mana ikkovi o'zi puli Ikkalasi. balandroq. Puli balandroq. Endi mana ikkovini sal puli pastroqligi uchun to'rttani bitta qilib tashlayapmiz. Endi bir joyga obunachilarimiz oladigan bo'lsa, bu 8-8 yo'q. Bularni 7,5dan ozmas o'tib beramiz. 7,5dan ozmas o'tib 7,5dan berasiz. O'tib beramiz. Bu 7,5dan bari aytgan bo'lmaydi bari hech kimda. 7,5dan o'tib beramiz. Birattasida O'zi mana tortishmadim, ikkala akalar, qo'y- narxlar biz yo'lida qo'yamiz. Yo'lida bo'lyapti, akalar. Ozgina bo'lsin, sozgina bo'lsin deydi-yu. Tez bo'lsin, tezroq sotilsa, xudo xohlasa yangi partiyalarda olib kelaveradilar. Shuning uchun. Akalar. Qo'ylar lekin Qo'zini bo'ladigan qo'ylar hammasi, mana Mana shu eng obunachilar. Qo'zini metrlab bering mana. Metrlab bering shuni. Mana. Mana. Yerdan, hurmatli obunachilar, Yerdan xudo xohlasa, turibdi. Mana shu qo'ziniki. Mana. Bemalol ko'rib olaveringlar. Nechi turibdi? 80 baland, aka. 80 baland mana shu 83 qo'ziniki. ga boryapti. Hammasini o'lchab ko'rsatib beraylik. Ha, ko'rsatib ko'ring, u hali ko'ngil holigi yo'q. Ko'ngil holligi yo'q. Mana nechi ko'ryapti turgan bo'lsalar, shunga olaverasizlar mana. Olaverasizlar mana. 86 shunaqa chiqyapti. Mana ular xudo xohlasa 90 bo'lsa kerak. Kecha jonivor bor. Mana yerdan qo'yib turibmiz-da, do'stlar, Yerdan, mana. Balandligi. Mana nechi ko'ryapti turgan bo'lsalaring, shunga olaverasizlar mana. Mana. Metrlab tishlarigacha ko'rsatib qo'ydik, xudo xohlasa. 87, 88 Shunaqa. chiqaveradi, akalar. Shu metrga chiqqaniga qilib so'nab olaverasizlar bemalol. Narxini boshqatdan qaytarib yuboring, aka, buni. Chiroyli qilib. Bularni 7,5dan o'tib beramiz, do'stlar. 7,5dan bir yerga o'tib berasiz. Bir yerga bo'lsa o'tib beramiz. Lekin ikkitasi bo'lsa Mana shu plyus ikkovini minusi bor. desan, plyus minusi bo'ladi. Plyus minuslari bor bu ikkitasini. Ikkitasini. Aytib o'tib ketish kerak-da buni. Ha, bir joyga bo'lsa 7,5dan o'tib beraveramiz. Xudo Ya xohlasa. ikkitasini chiqarib bering deyishsa, bular narxi to'g'ri kelmaydi, Narx to'g'risi. to'g'ri kelmaydi. Lekin To'talasini bir joyga oladigan o'tib beramiz akalarimizga ammo. xayrlari bo'ladi. Bemalol aloqa chiqaverasizlar, akalar. Narxida tortishmagan sababi, akalar, qo'ylarni ko'rdilar, haqiqiy arziydigan toza qo'ylar, akalar. Narxni ham o'shaning uchun boshida aytdim, arzonroq qo'yib bering, narxida tortishmaymiz, o'tib bersangiz Bellarini ham bo'ldi. Qarangda, bellarini, asosan bellariga ham e'tibor berish Akalar, kerak baquvvat, oluvchilar ham. xudo xohlasa qo'yib. Bellar ham juda baquvvat. Sandal jonivor, to'g'risini aytganda. Badallar ham o'ta zo'r qo'yiladi. Xudo xohlasa hammasi zo'r. Yo'q qo'ydi, xudo xohlasa. Mana shu qo'yni ham ko'ring, juda kuchli qo'y mana shu qo'y ham. Mana bir azizga Qarang. E'tibor berib qarab qo'yasizlar, akalar, mana. Xudo xohlasa hamma yo'g'i kelishgan Hamma yoq qo'ylar. Kelishgan mana. Qo'zini ham, Qo'zi ham murdalari ham Xudo zo'r, xohlasa qo'zini ham. Ideal holatda turibdi. Oxirgi partiyalarimizda, hurmatli obunachilar, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Aytilgan narx muhim emas, tortishib, xudo xohlasa olaverasizlar. O'tib beradilar qo'ylardan, xudo xohlasa. O'tib berasiz, aka, chiroyli qilib. Xudo xohlasa, Dostonbek. Telefon qilishaversin, ha. Telefon qilishaversin, bemalol telefon qilishaversin. Bittadan laykni bosib, xudo xohlasa otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turasizlar. Turasizlar. O'tib beramiz qo'ylardan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalar.